Assalomu alaykum hurmatli aka ukalar. Manaqangi baquvvat materiallar ko'rganmisizlar? Bu albatta Toshkentda Tayxun zavodi materiallari aka ukalar. Manzil Andijon viloyati Shahrixon tumani Beshariq taxta bozoriga qarab ketishda Ark to'yxonasi ro'parasida Tayxunni materialini sotadigan zavoddan do'kondamiz aka ukalar. Sizlar istagan turdagi materiallar bor. Manaqangi baquvvat yosh bolalar uradimi, tepadimi, ancha munchaga sinmaydigan. Eniga keladigan bo'lsa 40 ga 3 metrlik orqalari ham mana manaqangi baquvvat materiallardan bo'lgan aka ukalar ancha munchaga sinmaydi. Bizni videomizni kuzatib boring, sizlar uchun manaqangi arzon-arzon joylardan kuzatib olib chiqarib boraveramiz. Aka ukalar, bularimizga keladigan bo'lsak, PVH mramor vaqtida bular 220 ming sotilgan. Hozirgi paytda 150 ming so'mdan ikkitaliklari qolib ketgan akalar olib ketib bemalol foydalanishlari mumkin aka ukalar. Sog' va salomat bo'linglar. Bularimizga keladigan bo'lsak 185 ming so'mdan Ramazon скидка si bo'lib ketdi akalar. Tanlovda adashmanglar, кухня larga, mehmonxonalarga, har xil turdagi TV zonalarga akalar. Istalgan turdagilar materiallar bor. Xohlagan расцветка lar, 60 dan ziyod расцветка miz bor akalar. Ana yomon.